Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana bundan oldingi videomizda Rossiya hududida qonuniy ravishda ham o'qib, ham ishlash haqida video qilib o'tgan edik. Ayni damda ushbu videomizni ko'rib, O'zbekistondan tashrif buyurishibdi. Ya'ni Rossiya hududida o'qish masalasi, to'g'rimi Asqarbek aka? O'sha videolarimizni ko'rib, O'zbekistondan bugunina kelgan odamimiz o'qishga Rossiyada, xudo xolasi Sankt-Peterburg shahriga. Assalomu alaykum, keldingizmi? Keldim. O'zingiz haqida tanishtirib bersangiz. Biz Samarqand viloyat Pastqo'rg'on tumanida shu Musofir ovozi kanalidan, YouTube kanalidan Asqar akaning videosini ko'rdik. O'zbekistondan keldik bugun. Nasib bo'lsa ham ishlab, ham o'qish niyatida O'zbekistondan keldik bugun. Bo'pti, ichkarida gaplashamiz. Jambek, yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Bugun keldingiz O'zbekistondan. Bugun keldik, yana. Xudo xolasa bizni shu YouTube'dan ko'rib, Musofir ovozi kanalidan ko'rib, to'g'ri hozir O'zbekistondan kelib, siz oldingizga qabulga keldik mana. Qabulga, xudo xolasa. Mana hujjatlar bilan. Hujjatlar, kelibdan suratlar. Shunday, yana. Xudo xolasa maqsad ham o'qib, ham ishlash Rossiyada. Shunday, Rossiya hududida ham ishlab, ham o'qish maqsad. Xudo xolasa, siz Samarqanddan chiqdingiz. Samarqand viloyati Pastqo'rg'on tumani. Yaxshi tanishganimdan xursandman. Xudo xolasa, qayerda endi o'qish, nimani o'qish niyat qilyapsiz? Qaysi fakultetni? Endi nasib bo'lsa arxitekturni. Arxitekturni, ay. Shunaqa deb taklif topshirsak, nasib bo'lsa. Xudo xolasa. Xudo xolasa, zavuchni o'qiysizmi, o'shnimi, vecherkami, qaysi o'qiyapsiz? Endi o'shni bo'lib turib, ishga xalaqit qilmaslik uchun iloji bo'lsa nochnoy bo'lgani yaxshiroq bo'ladi. Ham ishlasa. Ish faoliyatimizga xalaqit qilmaslik. Bilasiz, Rossiyada zavuchni bo'lsa, patent qilishingiz kerak, kakabishni. Yordam bo'lmaydi dokumentga. Agar o'chni bo'lsa yoki kechki vecherni bo'lsa, siz Rossiya hududida qonuniy ham ishlab, ham o'qib yurishga haqlisiz. Qonunchilikda shunaqa yozilgan. Yana qanaqa savollaringiz bor? Masalan, robota deb ishlayman deb kirib, o'qishga topshirib, na qarang, to'g'ri savol berdingiz. Hozir ko'pchilik Rossiya ichkarisi, Rossiyani o'zdirganlar hammasida ko'pchilikda robota deb yozilgan. Agarda o'qishga kirgandan keyin kirdi chiqdi qilib kelish kerak. Migratsion kartasiga обязательно учёба deb qilib ko'rsatilgan, учёба deb ko'rsatilgan bo'lsa, ya'ni SILI maqsad учёба deb kirib, universitetga hujjatlarini topshirib, har bir universitetning o'zining международный отделі бар, мәшін чет ел фұқараларды ішләрші, яғни чет ел фұқараларды ішләрші отделі бар. Ош елге бар құджатләйінізі тапшырсаңыз, сізге бір елге қадайстуа қылып береді, Россия құдудыда қануны яшашке вә ішләшке. Студентский билетләйіз университет береді, қаммасы қануны болады. Yana bir eslatib o'tin aziz do'stlar, bizlarga hozirda juda ko'pchilik murojaat bo'lyapti. Biz studentski bilet qilib bila olmaymiz. Faqat iloji yo'q. Bizda murojaat bo'lyapti, studentski bilet qilib beringlar. Faqat biz sizlarni yordam beramiz, universitetga kirgizib qo'yishga yordam beramiz 100% natija bilan. Studentski biletlarni va kaza dogovorlarni, xadaystvolarni universitetning международный отделі beradi. Siz Rossiya hududida keyin qonuniy ishlashga haqli bo'lasiz, yashashga. Yanada qulayliklar bor. Agarda siz ochnida o'qisangiz, ya'ni kunduzki o'qisangiz, 20 kunning ichida o'zingiz yashab turgan hududdagi MVD, ya'ni ichki ishlar bo'limiga hujjat topshirsangiz, RVPO olish ehtimoli bor. RVPO, ya'ni bu Rossiyada временный проживание обучение deb aytiladi. Rossiyada ham o'qib, ham ishlashga haqli bo'lasiz 20 kun ichida topshirsangiz. 6 oydan keyin topshirsangiz, 180 kundan keyin topshirsangiz, o'qib turgan shu obuchen asosida vitnajist olish ehtimoli bor. Ehtimol emas, olishli haqlisiz, vitnajist bor. Agarda siz kunduzgida o'qimang, faqat kechgida o'qisangiz, faqat studentski bilet bilan Rossiyada qonuniy yashab ishlashingiz mumkin, RVPO berilmaydi. Qachonki siz Rossiya hududida oliy ta'lim muassasalarida, ya'ni Rossiya davlat universitetlarini tugatsangiz, vitnajist olish imkoniyati bo'ladi. Masalan, men yaqinda keldim, 20 kun bo'ldi-yu, bo'lmadi-da. Robota deb kirib kelganman. Hozir o'qishga topshirmoqchi bo'lsam, hozir chiqib kelishim kerak, hozir sharoitim yo'q masalan. Qarang, hozir endi siz to'g'ri savolim. Topshirsam bo'ladimi? Da, qarang, hozir men tushuncham bo'lsa, siz kelganingizda 20 kun bo'lgan Rossiya hududida, to'g'rimi? 20 kun bo'lgan, siz kelganingizda, lekin kirganda yana maqsadni migratsion kartasi robotada yozgan bo'ladi.
Qarayın, tapşırış, yani devlet üniversitelerine tapşırış külleri çekerelenge vakti var. Harkaysı 20. august, 25. august kedin çekeresi. Eğer de devlet üniversitelerine yani koşumca nabor kısa, sentyabr ayam buluşu mümkün priyomla devlet üniversitelerde. Eğer de siz hazırda Rusya hududda bulsanız, siz devlet üniversitelerine bemalol hujjat tapşırışınız mümkün. Yani migrasyonlu kartanıza robotada yazılgan bulsa ham tapşırışınız mümkün. Okuşka kirgenden keyin siz oşa üniversitetini, migrasyonlu kartasını oşa üniversitetke kirgenden keyin siz studentski biletini alganden keyin men üniversitetini hadaistvasi yani sizga hujjatlari kerak bo'lsa o'shani asnovaniya qilib Rossiya hududida yani studentski bilet bilan ham yashab ham o'qiyman desangiz shu yerda ishlaman desangiz albatta kirdi chiqdi qilib kelishingiz kerak. Lekin hozir robota bo'lsa universitetga topshirib bemalol universitetga kirsa bo'ladi. Keyinchalik qachon vaqtingiz bo'lganda kirdi chiqdi qilib kelib hujjatlarni to'g'rilasangiz bo'ladi. Kontraktlar haqida ham bir ma'lumot bersangiz. Kontraktlar haqida ma'lumot bersak, agar siz ochnida o'qisangiz 200 ming rubl atroflarida bo'ladi. Yillik to'lov ya'ni bu. Agar siz hozir bizga sizga arzon yo'llarni ochsak, shu kechga o'qisangiz 70 ming 60 ming rubl atrofida bo'ladi kontraktlar ya'ni. Buni siz o'qishga kirgandan keyin 50% ini to'lab berishingiz kerak uni universitet hisobiga. Tushunarli. Universitet 6 aydan keyin qolgan summaning 50% ini. O'sha siz 6 oy davomida siz semestrlarni yopishingiz kerak, ya qolgan 6 oylik kontraktni to'lab berishingiz shart universitetga. 2ga bo'lib, 2ga bo'lib to'lab berasiz, bemalol ishingiz davom qildirib, o'qib ishlashingiz mumkin. Yana qulaylik shuki, agarda siz Rossiya hududida o'qib turgan bo'lsangiz, hozirda yoki endi o'qimoqchi bo'lsangiz, siz 1-chi kursni yakunlab, yoki 2-chi kursni yakunlab, bu yerda Rossiyada ya oddiy misol aytganda siz bu yil 2-chi kursning bitiruvchisisiz. Rossiyada 2 yil ishladingiz. O'sha studentski asnovaniya qilib bespatent 2 yil ishladingiz. Siz endi o'z yurtingizga ketmoqchisiz. O'zbekistonga, o'zingiz yashab turgan shaharingizga yoki viloyatingizga universitetni ko'chirib ketsangiz bor imkoniyat. Agar siz bu yerda 2-chi kursni bu yil bitirgan bo'lsangiz, o'zingiz hududingizda 3-chi kursdan boshlab ketasiz. Shu kurs yakunlangandan keyin O'zbekistonga ko'chirish imkoniyati bor. Agar ko'chirmayman desangiz ham bemalol O'zbekistonga borib kelib, yana o'qishingizni davom ettirsa bo'ladi. Ko'p ketarasiz. Mana shu davlat universitetlar diplomini olib, O'zbekistonda bemalol foydalansangiz bo'ladi. O'zbekistonga ham diplom o'tadi. Albatta. Bir narsa qo'shimcha qilib o'taman. Hozirda ko'pchiliklar bizlarga endi siz savollaringizdan kelib chiqqan holda aytaman. Bizdina hozir siz bizga diplom bilan kelgansiz, ko'pchilik murojaat qiladi, bizda diplom yo'q. Bizda kasb hunar kollejining diplomi, to'g'rimi? Shunaqa. Kasb hunar kolleji diplomi. Agarda Rossiya hududida oliy ta'lim muassasalariga, universitetlarga kirish uchun yoki 11-sinf bitirgan attestat kerak, yoki kasb hunar kollejlarini tugatganlik haqida diplom ichida, ya'ni birgalikda ilovasi bilan. Yoshning hech qanaqa farqi yo'q, ahamiyati yo'q. Yoshingiz hech qanaqa inobatga olinmaydi. Agarda aziz hamyurtlar, Tojikiston, O'zbekiston, Qirg'iziston fuqarolari, agar sizlar ham Rossiya hududida oliy ta'lim muassasalarida o'qib ishlamoqchi bo'lsangiz, bizga murojaat qilishingiz mumkin. 100% kafolat ostida natijasi bilan sizlarni Rossiya oliygohlariga kiritib qo'yamiz.